Yomon tosh ko'tarding lekin. Вообще, nimani yetmadi? Iya. Panja jiyan, yaxshimisan ukam? Qishloqdoshim. Dadang yaxshimi? Ha, yaxshi, o'zingiz yaxshimisiz? Nima qilib yuribsan Toshkentda? O'qishga keldik, xoreografiyaga. Ukajon, mani nomerimni yozib qo'y. Nima muammo bo'lsa, Toshkentda telefon qilaverasan, mana akang yaxshi biladi, любой ni hal qilamiz. Mana shu territoriyani endi aniq qilib qo'yganmiz. Nomeringizni ayting, Vahob aka. 97lik. Bugun yelkaga ishlaymizmi? Ha, yelkani portlatamiz. Ya telefon. Allo. Vahob aka, Panjiman. Ya ha, Panji ukam, yaxshimisan? Ana yotoqxonadan chiqazib yuboruvdi, kvartira tanishlaringiz yo'qmi? Oh, Panji, kecha qilmaysanmi ukam? Kecha zo'r bordi, berib yuboruvdik. Lekin ukam, mana akang yaxshi biladi, boshqa любой muammo bo'lsa qilaver ukam, hal qilamiz. Ha, mayli. Kecha zaldan chiqib tolni tolqon qilib de. Sandan kutsa bo'ladi. Ha, Panju? Vahob aka, ana raqs gruppasiga biz boruvdik. Hali yoshsan deb olmadida, o'shanga birorta ish yo'qmi, bekor qolib ketuvdik. Voy, Panji, kecha qilmabsan-da, u borsalikka bitta zo'r ish bordi, berib yubordik. Lekin mana akang yaxshi biladi, boshqa любой muammo bo'lsa hal qilaman ukam. Ha, bo'pti, mayli, rahmat. Ha, Panji ukam. Vahob aka, iloji bo'lsa puldan yordam. Tut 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 tut, полёт qilay. O'chirib qo'ydi. Sanda press chiqdimi? Chiqmayapti-da. Ha, Panji. Vahob aka, ana sim karta sotadigan tanishlaringiz yo'qmi? Kecha telefon qilmabsan-da, Panji. Yig'ishtir shu Vahob akangni. Mana Mobius sim kartasidan ol, yangi orzu tariflari chiqqan. 400 gigabayt internet, telefonda gaplashishing VIP, Instagram, Telegram, Facebook VIP, Mobi Music, Mobi TV, Kids Security xizmatlari ham tekin. O'sha sim kartadan ol, Vahob aka, nima qilay unda? Удалить qil nomerni. Manga qara, Vahob. Panji telefon qilsa, har doim kecha qilmading deysan. Kecha tanishlar bormidi? Baloyam tanishim yo'q. Man просто odamlarga shunaqangi karillab katta gapiraman, lekin qo'limdan anu ham kelmaydi. Man shunaqa xarakterdaman. Shunaqa tug'ilganman. Crip niggas, blood niggas, essays, Asian.